Az dostlar, kadirli davraklı, o'zbegimning milli kadriyatları, urf odatlariga sodiq qolgan holda, hozir siz aziz mehmonlar guvohligingizda, ustoz shogird ananasini davom ettirgan holda, qo'l berish marosimini o'tkazib olamiz. Albatta, badiiy kechamiz markaziga mamnuniyat bilan to'ychi ukamiz Bahromjonni qadam ranjida qilishlarini iltimos qilgan bo'lardik. Ustozlari Sohibjon Hotamovga yaxshi niyatlar ila to'nlar kiydirar ekanlar, marhamat. Sohib aka Hotamovni qola bersa, Bahromjon ukamizni birgalikda badiiy kechamiz markaziga qadam ranjida qilishlarini iltimos qilgan bo'lardik. Sohib aka qanisiz? Keling. Bahromjon. Endi albatta ustozdan o'tmagan shogird shogird bo'la olmaydi deydi. Shu Bahromjon haqida fikrlaringizni aytsangiz, marhamat. Avvalambo, assalomu alaykum deymiz. Mana shu davraga yig'ilib turgan aziz mehmonlar. Hammalaringizga xush kelibsizlar deymiz. Mana shu ukamiz, shogirdimiz Bahromjonni mana shu xonadonlardagi tuyilarga ukamizga ishlariga omad tilaymiz. Mana shu ijoddagi ishlariga omad tilaymiz. Mana shu jiyanchalar katta bo'lsin. Yaxshi niyat qilgan farzand bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlaringiz bo'lsin xonadonlarda. Ana shuna yaxshi davraga mana shuna insonlar bilan to'rt ko'z tugal birga bo'laylik. To'ylan borak bo'lsin deymiz. Demak azizlar, guldir osqarsaklaringiz sadosi ostida Bahromjon ustozlarga ushbu to'nlarni kiydirib oladi. Ilohim barchani mana shunday murodga yetkazsin. Qarsaklar tovushi eshitilmayapti. So'ritoqlarda uzun novdasi quloch quloch, ayvonida har bahor bola ochar qaldirg'och. Salom berib kirsa kim, to'yib chiqar bo'lsa och. Bilolmadim farangu, Afrikoda qanaqa, dunyo qoyil qolsa ham, o'zbegimda shunaqa, kampirlarning tilidan tushmaydi urchug'i ham. Bolamga deb don yig'ar kaftar chug'ur chug'i ham, o'g'il ko'rsa to'y qilar hattoki chumchug'i ham. Bilolmadim farangu, Afrikoda qanaqa, dunyo qoyil qolsa ham, o'zbegimda shunaqa, o'zbegimni urf odatlariga aslo ko'z tegmasin azizlar. Bugun faqatgina yurakka yaqin insonlar aytilgan. Hozir Sohib aka Hotamov bilan qolaversa, Bahromjon bilan mana shu davrda turib bir chiroyli qo'shiq agar iloji bo'lsa. Ha, Sohib aka qo'shiqdan keyinmi, hozirmi? Ha, ustozlar marhamat. Endi bel bog'laydilar-da. Qo'l berish marosimi. Urf odatlarimizga aslo ko'z tegmasin. Ya endi kiydiring, havo ham sovib qolyapti. Kiydiring. Bu yetadimi ish qilib? Endi usta bo'lsa bolta berardi. Siz mana shu mikrofon tiqib qo'ying. Yetdi. Endi Bahromjon ukamiz ham ustoz bo'ldi. Kelgusida albatta niyat qilamiz. Xuddi o'zi kabi xalqimizga, yurtimizga foydasi tegadigan ajoyib xushovoz san'atkorlarni yetishtiradi degan umiddamiz. Bahromjon nafaqat qo'shiqchi, balki uyida studiyasi bor. Men o'zim guvohi bo'lganman. Qo'shiq yozish bilan ham shug'ullanadi. Xullas, bir hunarga 40 yigit oz deganlardik. Yo'q-e? Ha, 40 hunarga bir yigit oz-a? Bir yigitga 40 hunar oz deganlardik. Bahromjon ukamiz, ilohim Alloh omadini bersin. Bahromjon, tani joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Yo'q deganda uyingizda 4 ta 5 ta lichni buzoq bo'lsin. Gaz yo'g'ida o'choq bo'lsin, soch bo'lmasa taroq bo'lsin. Uylanmagan yigitlarga issiq-issiq quchoq bo'lsin. Bugun xursandchilik kunda har davrada aroq bo'lsin. Martabangiz yuksak bo'lsin. Ustoz va shogirdga bitta guldiros qarsak bo'lsin. Ana endi barchangizni u yenga taklif etib, navbatni Sohib aka hamda Bahromjonga beramiz. Marhamat, endi sho'xidan bo'lsin. Avvalambor, assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar uyimizga. Davramiz ochiq bo'lsin.
Tüyler mübarek bilsin, merhamet. Onacalarımızla üniversiteden gelip kalmamız. Baktı davulat, başımda gil taş, ki alengeye yengrek dil kıraç. Baktı davulat, ey başımda gil taş, ki alengeye yengrek dil kıraç. Yayıp kırkınaç devrelerde oynasın anam. Hay oğlum sayılı bir dans arkama. Ya. Merhabalar, ona canlarımıza kadar yıklamız. Bolam tebam, ey bolar fidayı. Avsulları ey faktır semayı. Balam tebam, ey bolar fidayı. Omsulları ey faktır semayı. Yarın ısıgını güzeldir anı. Devrelerde oynasın anam. Yarın ısıgını güzeldir anı. Devrelerde oynasın anam. Başımdaki taş, ki alenge, yengren dil kıraç. Ben baktı davlet, başımdaki taş, ki alenge, yengren dil kıraç. Farişe de